Assalamu alaykum Sardar aka. Men Andijon viloyati Paxtaobod tumanida yashayman. Ismim Muslimaxon. Meni dadajonim 6 oydan beri jigar sirrozi bilan davolanib keladi. Qayerga borib operatsiya qildirish kerak? Bo'lmasam dadajonimdan ayrilib qolishimiz mumkin. Biz dadajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Dadajonim bilan rosa o'ynagimiz keladi. Dadajonimiz bizga aytadigan bir dunyo orzulari bor edi. Biz dadajonimizni yaxshi ko'ramiz. Hayoldan beri O'zbekistonda 30 million aholi har biri 1 dollarni ajratayam dadajonimiz sog'ayib ketadi yordam bering. Assalomu alaykum aziz opalarim, akalarim. Men dadajonim 6 oydan beri jigar sirrozi bilan banizada ukalarim bilan juda ham sog'indim uyga kelishini rosa xohlaymiz. Yordam beringlar. Dadajonim bilan orzularimiz rosa ko'p edi. Biz o'qitmoqchi edi. Meni doktor qilmoqchi edi. Yordam beringlar. Iltimos. Dadajonim orzulari ham juda ham ko'p. Biz ularni juda sog'indik. Iltimos. Yordam beringlar. Qarang, video olamiz endi sizdan ozginachi. Yordam uchunda endi. Hammamizga yordam bo'ladi, bizga ham yordam bo'ladi. Biz hali o'zimiz aytsak odamlar ishonib kelmayapti. O'zi maqsad masalan tuzalish, to'g'rimi? Alloh sizga shifo bersin, avvalo. Shunga hozir sizdan bir nima bo'lyapti sizni holatingiz? Shuna to'g'risida bir gapirib bersangiz odamlarga sal o'rnak bo'lardi. Doktorlar nima deyapti? Bilmiyapti, endi qanday bo'lib ketadi. İnşallah. Xudo xolasa. Alloh duodoshlar yozgan bo'lsa bir dona ko'raman, kelasiz xudo xolasa. Alloh shifo bersin. Alloh shifo keram keng don. İnşallah shifo beradi sizga xudo xolasa. Odamlar yaxshi odamlar ko'p yordam qiladigan xudo xolasa. Bu singillarimizni dadalari 6 oydan beri aytilganidek jigar sirrozi bilan og'rib kelyapti. Hozir dadasini davolanish uchun Hindistonga borib operatsiya qilish kerak ekan. 30 ming dollar mablag' kerak bo'lyapti. Shuning uchun saxovatpesh insonlarga, jumladan Sardor Ahmadxon, Rustamjon domla, Shukrullo domlalarga ushbu videoda yetkazib qo'yishlarida sizlardan qattiq iltimos qilamiz. Bizga 30 ming dollar juda ham zarur, juda ham tezlik bilan yig'ilishi kerak. Doktor aytish bo'yicha tezlik bilan operatsiya qilinmasa akamizdan ayrilib qolishimiz mumkin ekan. Manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumanida. Telefon raqamlarini kommentariyaga joylashtirib qo'yamiz. O'zingizlar telefon qilib onalaridan, amakilaridan ma'lumot olishingiz mumkin.